Assalomu alaykum Universal Mavzu kanalini hurmatli obunachilari. Hozir e'tiboringizga Germaniyani butun dunyoga yanada mashhur qilgan qimmat brend Mercedes-Benz haqida ma'lumotlar beradigan videomizni boshlaymiz. Agar siz kanalda yangi mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib, keyin like ni ham bosib qo'ying. Kanalimizni doimiy obunachilarimiz esa videoga like bosishdan erinmang. Chunki hozir eshitadigan ma'lumotlarni siz hech qayerda uchratmagansiz. Mercedes haqida to'liq bilishni istaganlar mazkur videoni oxirigacha tomosha qiling hamda kommentariyada fikrlaringizni bildirishdan tortinmang. Unda qani boshladik. Deyarli 1,5 asrdan beri butun dunyoga taniqli, sevimli va qadrdon bo'lgan Mercedesni 19-asrning oxirlarida germaniyalik ikki ixtirochi Karl Benz va Gottlieb Daimler yaratishadi. Eng qiziqarli joyi shundaki, bu ikkita ixtirochi dastlab bir-biriga raqobatchi bo'lishgan. Chunki har ikkala ixtirochi o'zining avtomobil biznesiga asos solgan insonlar bo'lishgan. 1926-yilda har ikki ixtirochi Karl Benz va Gottlieb Daimler birlashib yagona Mercedes-Benz kompaniyasiga asos solishadi. Bu tarixda yirik tarixiy kelishuv deb nomlanadi va Mercedes-Benz nomi bilan 1926-yildan katta avtomobil kompaniyasi ish faoliyatini boshlaydi. Aslida Mercedes brendi nomi undan avvalroq kelib chiqqan. Bu brendning nomi kelib chiqishi ajoyib kutilmagan hodisada sodir bo'ladi. Ya'ni 1901-yilda taniqli biznesmen Emil Ellinek qizi Mercedesning tug'ilgan kuniga kutilmagan sovg'a qilishni rejalaydi va qiziga sport mashinasini sovg'a qilishga qaror qilib, Daimlerdan qizining nomiga mashina yaratishni so'raydi. 35 ot kuchiga ega avtomobil muvaffaqiyatli ishlab chiqariladi va Daimler komandasi bilan uni seriyali ishlab chiqarishga qaror qiladi. Mercedes so'zi esa avtomobil nomida bir umrga qolib ketadi. Daimler va Karl Benz hamkorligi avtomobil sanoatida hozirgi davrgacha eng uzoq davom etgan sheriklik hisoblanadi. Hozirgi vaqtda Mercedes-Benz Daimler H konserni tarkibidagi kompaniyadir. Bu konsernni kapitali e'tibor bering 74 milliard yevroni tashkil qiladi va umumiy kapital aylanmaning 50% aynan Mercedesga tegishlidir. Mana endi Mercedesni butun dunyoga mashhur qilgan logotipi haqidagi ma'lumotlarni eshiting. 3 qirrali yulduzni ko'rganingizda xayolingizga nima keladi? Bu savolga hatto avtomobildan xabari yo'q odam ham javob bera oladi. Bu Mercedes. Xabaringiz bormi? Mercedes kompaniyasi avtotransport vositalaridan tashqari samolyot va kemalar uchun motorlar, ehtiyot qismlar ishlab chiqargani sababli logotipdagi 3 qirrali yulduzning ma'nosi samoda, suvda va yerda insonlarga xizmat qiluvchi brend ramzi hisoblanadi. Belgini sodda va esda qolarli dizayni uni butun dunyoda unutilmas va taniqli qilib qo'ydi. Shu belgi haqida yana bir qiziq ma'lumot, buni daftaringizga yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Logotip yaratilgandan beri 7 marta o'zgargan. Birinchi marta 1902-yilda, keyin 1909-yilda 2 marta o'zgartirildi va yana 1916-yili, 1926-yilda, 2008-yili va oxirgisi 2019-yilda o'zgartirilgan. Hammamizga ma'lum 1941-yilda Ikkinchi jahon urushi boshlanadi va urush sabab butun dunyo inqirozini boshdan kechiradi. Mercedes-Benz kompaniyasiga ham bu urushdagi inqiroz kutilmagan, qattiq ta'sir qiladi va hatto zavod yopilish arafasiga kelib qoladi. Eng yomoni Ikkinchi jahon urushi tugash arafasida Germaniyaga qilingan qattiq hujumlar tufayli, ya'ni 1945-yilda Mercedes zavodlari bombalar ostida butunlay vayron bo'ladi. Biroq kompaniya o'zini yo'qotib qo'ymaydi. Zavodlarni katta mashaqqat bilan qayta tiklaydi va Mercedes kompaniyasi izlanishdan bir kun ham to'xtamaydi. 1947-yilda Germaniya kansleri Konrad Adenauer uchun Mercedes 300 modeldagi hashamatli limuzin yaratiladi. Bu mashina avvalgi modellardan tubdan farq qiladi va bu model orqali nemis mashinasining shuhratini qaytara boshlaydi. O'tgan 135 yil davomida kompaniya yuqori sifatli avtotransport vositalari, avtobuslar, samolyotlar va kemalar uchun ehtiyot qismlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi. Ayniqsa, butun dunyo avtomobillar ichida o'zining omadli loyihalarini amalga oshira oladi.
2016-yilda Mercedes-Benz 43,5 milliard dollarga baholanib, Toyota'dan keyingi ikkinchi o'rinda edi. Biroq kompaniya 2019-yilga kelib 60,5 milliard dollarga baholanadi va shubhasiz birinchi o'ringa chiqib oladi. Dunyoning eng qimmat brendiga aylangan Mercedes modellari hashamat, ishonch, kuch ramzi hisoblanadi. Mercedesning omad kalitlaridan biri u har doim klassik dizayn va eng zamonaviy interyerni birlashtira olardi. Mercedesning ommalashuviga yana bir asosiy sabab uning narxi oddiy iste'molchi uchun juda qulay bo'lib va elita insonlar uchun tinimsiz yangi eksklyuziv yangi modellar taqdim etib borilardi. Mercedesning reklamalari ham yorqinligi va ijodkorligi bilan ham ajralib turadi. Ayniqsa kompaniya marketingga katta e'tibor qaratadi. Marketing uchun sarf qilingan xarajatlarni hozirgacha hech qachon ochiqlamagan bo'lsa-da, Mercedesning Formula 1dagi jamoasi rahbari Toto Wolffning aytishicha, jamoaning poygada ishtiroki uchun Daimler konserni aylanmasini 10% sarflanadi. Bu juda katta summa hisoblanadi. Gigant kompaniya 135 yillik faoliyati davomida o'zining raqobatbardoshligini saqlab qolish, haqiqiy shedevrni taqdim etish uchun texnik imkoniyatlarni muntazam oshirib boradi va hech qachon to'xtamaydi. Avtomobil bozorida lider bo'lgan Mercedesning S-klassdagi modellari Guinness rekordlar kitobiga eng chidamli avtomobil nomi bilan kiritilgan. Hattoki tarixda eng ko'p sotilgan avtomobillar reytingida ham aynan S-klassdagi avtomobillar, e'tibor bering, 10 milliondan ortiq sotilgani bilan oldingi o'rinni egallaydi. Mercedes kompaniyasida hozirda 152 mingdan ortiq odam ishlaydi. Kompaniya erishgan yutuqlar barchasi o'zining xodimlari tufayli deb biladi va rahbariyat ular uchun barcha sharoitlarni yaratib bergan. Masalan, ishchi xodimlar uchun taqdim etilgan ijtimoiy paketda bepul tibbiy xizmat, sug'urtalar, bepul ovqatlanish, til o'rganish va hatto o'qish uchun to'lovlar ham kiritilgan. Ishchi uchun bundan ortiq sharoit bo'lmasa kerak. Xodim o'zini yuqori sifatli mahsulot ishlab chiqaruvchi sifatida his qilishi ish beruvchi uchun muhim. 1997-yildan beri Mercedes kompaniyasida yo'lga qo'yilgan tizimga ko'ra xodimlar har bir yaxshi ish uchun boshqacha mukofotlanadi. Misol uchun, bir yilda zavod faqatgina yuqori klassdagi avtomobillar sotuvidan 13 milliard yevro daromad qilgan va rahbariyat shu daromadning bir qismini, yaxshilab e'tibor bering, foydaning bir qismini zavodda ishlaydigan 130 mingdan ortiq ishlaydigan ishchilarning har biriga 5400 yevrodan mukofot sifatida ulashgan. Mana shunday xotam to'yliklar sabab bo'lsa kerak, Mercedes kompaniyasi 2017, 2019 va 2020-yillarda eng jozibali ish beruvchi sifatida tan olingan. 2019-yilda Mercedes kompaniyasi 173 milliard yevro toza daromad qilgan edi. Lekin koronavirus pandemiyasi sabab daromad 2020-yilda 154 milliard yevroni tashkil qildi. Bundan bilish mumkinki, yengil avtomobillar va tijorat transport vositalari sotuvi 15% ga kamaygan. Ammo urush davridagi dahshatli inqirozni yengib o'tgan Mercedes uchun bu katta yo'qotish emas. Yana bir qiziq joyi shundaki, pandemiya sharoitida ham kompaniya ish sur'atini pasaytirmaslik uchun avtomobilni konveyer usulida yetkazib berish xizmatini dunyoda birinchilardan bo'lib yo'lga qo'yadi. Agar siz Mercedes faqat Germaniyada ishlab chiqariladi deb o'ylasangiz adashasiz. Chunki kompaniya ishlab chiqarishni kengaytirish maqsadida Germaniyadan tashqari Avstriya, AQSh, Braziliya, Turkiya, Janubiy Afrika, Rossiya va Vengriya kabi davlatlarda ishlab chiqarmoqda. Mercedes zamon bilan hamnafas bo'lishni yaxshi ko'radi va shunga intiladi. Hozirgi vaqtda u ekologik toza tejamkor avtomobillar ishlab chiqarish uchun tadqiqotlar olib boryapti va buni yo'lga qo'yish uchun 14,5 milliard yevro sarmoya kiritgan. 2030-yildan esa faqat elektromobillar ishlab chiqarishga o'tishni rejalashtirgan. O'z tarixi davomida Mercedes kompaniyasi avtopoygalar uchun avtokarlar, ya'ni poyga modellarini ham taqdim etib kelgan. Bu bilan ishlab chiqaruvchilar nemis mashinasining texnik imkoniyatlarini namoyish etishgan. Hatto 1930-1950-yillardagi avtopoygalar davri Mercedes uchar modellari sabab kumush o'qlar erasi degan nom oladi.
1938-yilda yaratilgan Mercedes 770 modelidan shaxsan Adolf Hitler foydalangan. Sovet davrida ajoyib bir voqea sodir bo'ladi. Taniqli san'atkor Vladimir Visotskiy o'zining Mercedesida avtohalokatga uchraydi. Mashinani juda tez boshqarish natijasida Visotskiy o'tirgan mashina 17 marta ag'darilib ketadi, lekin Visotskiy omon qoladi. Tirik qolish mo'jiza bo'lgan bu vaziyat avtomobilning juda ham pishiq va xavfsiz ekanidan dalolat edi. Yana bir aniq ma'lumotlarga ko'ra, Apple asoschisi bo'lgan Steve Jobs ham har doim Mercedes haydagan va u kompaniya bilan tuzgan shartnomaga ko'ra har 6 oyda u yangi Mercedes avtomobilini olgan. Avtopoygalar qiroli 7 karra jahon chempioni Mixael Shumaxer Formuladagi faoliyatini aynan Mercedesda yakunlagan. Urushdan so'ng ishlab chiqarilgan eshiklari tepaga ko'tarilib ochiladigan Mercedes 300 SL modeli Elvis Presley va Marilyn Monroe'ning ajralmas sevimli mashinasiga aylangan edi. Bu mashina 20-asrning eng yaxshi sport avtomobili deb tan olingan. 2002-yilda Mercedes o'zining xususiy jurnalini va 2007-yilda esa o'zining xususiy televideniyasini ishga tushirganda shu yerda videoyimizga yakun yasaymiz. O'ylaymanki, siz Mercedes-Benz kompaniyasi haqida yetarli